Kelar, mana videoni bitta ko'ringlar. Meni yutadigan hali chiqqani yo'q, aka. Men lobimga chiqorsin. Bu videoni qo'yganimizdan keyin kommentariyada Not shaharni belgilayapsizlar. Men kimligini bilmayman. Hozir jiyandan so'rayman. Ye, Not shahar kim u? Bilmayman, hammasi kommentda yozyapti. Kim ekan endi u? Tanimayman unaqa bolalarni. Siz yutar, yorib yuboradi deyapti. Nima deb o'ylaysiz? Yo'q, ishonmayman. Kelarsan bemalol. O'zbekistonda 24 nomerani 24 desam ishonishmayapti. Not shahar yana balo-battarlar belgilashyapti. O'ynab ko'rasan aka? Javob. Ну, shuncha odam misol kommentda yozishdi, o'ynaymiz, o'ynaymiz, IDlar tashlashdi. Hali birortasi yutgan yo'q. Hatto ikki ketadan ko'tarilisha olmayapti. Hammasini yutyapsizmi? Ha, birortasi normal o'ynolmaydi. Hammasi bot игрок. Hozir shu videoni qo'yamiz. Not shahar kommentariyaga yozadi. Birga bir lobbi o'ynab, YouTube'ga qo'yamiz natijasini. Bo'ladi, farqi yo'q. Tepamga kelarsan, deb qo'y. Bo'ldi, давай, kommentariyaga Not shaharni ham belgilab ketadi. Birga bir o'ynaymiz, короче.